Bu bebaho uyni ko'rib, aniq yashagis keladi. Hovlisida yozgi oshxona va sanozellari qilib qo'yilgan. Mana o'sha sizlarga aytgan uyimizda o'zini zenoniy zonalari ham mavjud. Ana endi ichkari qismini ko'rib chiqamiz. Ichkariga kirishimiz bilan bitta katta xol, lustralari ilib qo'yilgan ekan. Uning yonida esa oshxonasi joylashgan. Fartukni kafil va ko'rganingizdek panoramali oynalari ham bor. Keyingi xonamizni ko'ramiz. Keyingi xonamiz juda ham katta bitta mehmonxona. Shu xonamizdan orqa hovliga o'tsangiz ham bo'ladi. Gap yo'q, orqa hovlisi juda ham katta ekan. Bu yerda yotoqxonasi joylashgan, o'zini sanuzeli ham bor ekan. Tokki ekan nom qilish kerak. Ketdi bo'lmasam davom etamiz. Uning yonida bo'lsa, birinchi etaj uchun mo'ljallangan sanuzel. Ana endi ikkinchi qavatni birgalikda ko'rib chiqamiz. Oyna bilan lustrasiga gap yo'q, lekin bu yerda yana bitta katta xoli bor ekan. Uning yonida bo'lsa, yana bitta katta yotoqxona. Bu yotoqxonamizni ham o'zini sanuzeli bor ekan. Juda ham chiroyli. Menga yoqdi, sizlargacha, sizlarga ham yoqdimi? Keyingi xonamiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Xonadonimiz radiator va to'pli pol asosida isitiladi. Uning yonida bo'lsa, ikkinchi etaj uchun mo'ljallangan sanuzel. Xonadonimiz Toshkent shahar Sergili Sug’diyonada joylashgan. Maydoni 3 sotix. Bu yerda yana bitta yotoqxonasi bor. Narxi 310 ming dollar. Ana endi toza havodan nafas olish uchun balkonga chiqamiz. Ha, aytmoqchi, podvolini ham birgalikda ko'rib chiqamiz. Ketdi. Podvolimizning razmeri 5 ga 10. Katelning qismi ham xuddi shu podvolimizda joylashgan. Yana to'liq ma'lumot olish uchun shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin.